فرج شهوتیگه اوتادیغان بولسک، بو هم نهایتده کتته بلا، آفت حسابلانده. Ko'pgina ummatlar, xalqlar, butun boshlik millatlar mana shuni oqibatida halokatga ketganligini aytib o'tdik. Hozirgi kunda ham shunaqa. Mana butun dunyoga o'lat bo'lib tarqalgan ba'zi bir kasalliklar aynan shu zinoni yoki livotani orqasidan chiqqanini hamma bilyapti. Butun dunyo biladi hozir. Bular hali yo'lini topolmayapti. Men Amerikada shu Speed markazida bo'ldim. Gaplashdik. Uzundan uzoq tushuntirishdi. Bu dunyo bo'yicha ofat. Bundoq bo'ldi. Xo'p, hozirgi kunda buni shifosi yo'q. Butun dunyoni urinib topgan iloji bir oz keyinroq o'ladigan bo'lishini ta'minlash bo'lyapti deydi. O'sha kasalga chalinganda ertasiga yer o'lib qolmasa ekan, dori ichib yursa sal cho'zilib keyin o'lar ekan. Qilayotgan nimalarini aytishyapti. U qilyapmiz, bu qilyapmiz, falon xalqdan bular, piston xalqdan bular, undan bundoq deb hammasini aytyapti. Milliard fursat bo'lyapti ekan. To'xtagandan keyin men aytdimki, sizlar shu bemorlarni mana har tarafdan hisob kitobini qilibsizlar. Erkakligi, ayolligi, yoshlari, millati, kasbi, hammasi. Dinini ham bir hisoblab chiqdinglarmi dedim. Desam bir-biriga qarashib yo'q dedi. Mana dedim. Men 100% ishonch bilan aytamanki, ana shu kasal bo'lganlarni dinini so'ranglar, ichilarida musulmonlar bo'lmaydi. Bo'lsa ham musulmonlik nomi bor, o'zi amal qilmagan bo'lib chiqadi. Chunki bu dardni davosini bizi dinimiz bundan 1500 yil oldin topib qo'ygan. Sizlar pulni ko'p sarflayapsizlar ekan. Bizga murojaat qilinglar, biz sizlarga o'rgatamiz. Bizi dinimizda bolalarni kichkinaligidan jinsiy ma'noda to'g'ri tarbiyalanadi. Mana kichkina bolachalarni demak, birga qo'shib yotqizilmaydi uyda. Bir ko'rpaning ostiga ikkita bolani yotqizilmaydi. Payg'ambarimiz hadislari shu. Birga yotsa badani birga tegib boshqa badanga qiziqish paydo bo'ladi. Undan keyin kattaroq bo'lganda qiz bolalarni alohida qilamiz, biz o'g'il bolalarni alohida qilamiz. Hammasiga odobni o'rgatamiz biz. Sekin-sekin chiqib kelib, faqat halol pok nikoh orqali bizda oila quriladi, boshqa narsaga yo'l yo'q. Hayron qolishdi, eshitmagan ekan buni. Biz umuman bu narsadan bexabarmiz. Bexabar bo'lsanglar, mana endi xabarli bo'ldinglar. O'ylab ko'ringlar o'zingizlar. Ular u qilish kerak, bu qilish kerak deb avvalo bo'lish yuribdi. Birortasini foydasi yo'q. Demak, bu masalada biz nihoyatda mukammal ilohiy bir ta'limotga egamiz. Ana o'sha aytib o'tganimizdek, bizning dinimizda zina harom qilingan. Va shu bilan birga zinoga olib boradigan yo'llar ham harom qilingan. Misol uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, begona bir erkak begona ayol bilan yolg'iz qolsalar, uchinchilari shayton bo'ladir, dedilar. Nomahram, erkak ayol birga bir yerda yolg'iz qolsa, uchinchisi shayton bo'ladi. Nima bo'ladi? Shayton ig'vo qiladi, ikkovini zinoga chorlaydi. Hozirgi shunaqa holatlarni sanab chiqsa, ko'p shundan chiqqan. Ikkita nomahram hech kimsiz birga qolgan, bir kun qolgan, yarim kun qolgan, yana aylangan, borib ish zinoga yetgan. Nomahram shaxsga qarash shahvat nazari bilan man qilingan. Mumkin emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrati Aliga aytadilar: "Ya Ali, فإنما لك النظرة الأولى وليست لك الثانية أو الأخرى." Ali, birinchi qarashing mayli, lekin ikkinchisi senga foyda bermaydi. Birinchi qarash nima? To'satdan ko'rdi. Ko'zi tushdi-yu, ko'zini boshqa yoqqa burib oldi, hech gap yo'q. Ko'zini bekitib yursin degan ko'rsatma yo'q shariatda, ketyapti, yo'lda ko'rindi. Boshqa yoqqa qarab oldi, tamom. Ikkinchi qarasa endi albatta o'sha ko'rganini yaxshiroq ko'ray deb qaragan bo'ladi, bu halol qarash bo'lmaydi. Shuning uchun buni shariat man qilgan.
Shunga o'xshash zinoga olib boradigan barcha ishlarni hammasini shariatda demak yo'li to'silgan. Jamiyatda ko'pchiligini ichida zino yoki shunga o'xshagan gaplarni gapirish mutlaqo harom qilingan. O'tirib suhbatlashayotganda ham gapirib bo'lmaydi. Hatto o'zi to'g'risida ham gapirib bo'lmaydi. Halol pok ayoli bilan bo'lganini ham birovlarga gapirsa Allohning la'nati bo'ladi. Nimaga? Shu odamlar behuda o'tirib gaplashib, shu gapdan keyin bir narsa chiqadi. Bu gapni tashishni demak mutlaqo mumkin emasligi ayon, bayon, hech bunga shubha yo'q narsa. Ana endi shu bilan birga jinsiy demak shahvat bu zarar emas. Foydasi bor uchun Alloh taolo buni yaratgan. Ulamolarimiz aytadiki, bu shahvatni birinchi hikmati inson naslini bardavom bo'lishi. Agar shu jinsiy shahvat bo'lmasa, biror bola ko'rmaydi. Inson bir pasda inqirozga uchraydi. Shuni oqibatida, demak, insonlar bola ko'ryapti, farzand ko'ryapti, tarbiyalayapti, inson sulolasi bardavom bo'lib kelyapti. Bu bitta hikmati. Ikkinchi hikmati mana shu, demak, shahvatni lazzati deydi, oxiratni eslatadi. Bu dunyoniki shunchalik bo'lsa, oxiratniki juda zo'r bo'lsa kerak, men oxiratda jannatga kirishga urinishim kerak degan hikmatni mo'min musulmon odam o'zini demak qalbiga joylashi kerak deydi ulamolarimiz. Ana shu ma'noda demak bizda halol yo'l bilan oila qurishni barcha yo'llari nima qilingan osonlashtirilgan. Voyaga yetgan yigit-qizlarni tezda uylab qo'yish, imkonlari bo'lmasa yordam berish, xo'p, o'sha uylanish vaqtida bir-birini bir marta ko'rib, o'zlariga yoqtirish uchun unga ham ruxsat va shunga o'xshagan hamma yengilliklar qo'yib qo'yilgan. Endi o'shuni ham iloji bo'lmasa, boshqa muolaja bor, davo bor. Rasul akram alayhisolatu vasallamning davolari, u kishi aytadilarki, ya ma'sharas shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj va in lam yastati' falyasum fa innahu lahu wija'un. Ey yoshlar jamoasi, sizlardan kim uylanishga qodir bo'lsa, uylansin. Uylana olmasa, qudrati yetmayapti, imkoni yo'q. Roza tutsin. Roza tutish uni jilovlab turadi deydilar. Demak, o'sha jinsiy shahvatni jilovlashga roza yordam berar ekan. Mana shunaqa paytda yosh kishilar roza tutishib tursa, haligi demak ma'no kesilar ekan. Demak, shiddat yengillashar ekan. Eski paytda ulamolarimiz shunaqa bemaza gaplarni, uyat gaplarni ko'pchilikning ichida gapirib bo'lmaydi, undog'ida, bundog'ida deyishgan. Hozirgi kunda endi biz aytishimiz kerakki, shunaqa harom xarish jurnallarni ko'rib bo'lmaydi, kitoblarni o'qib bo'lmaydi, filmlarni ko'rib bo'lmaydi. Bularning hammasi yoshlarning axloqini buzadi, noo'rin ravishda shahvatlarini qo'zitadi, zinoga, gunohga, har xil balo-battarlarga sabab bo'ladi. Shuning uchun mo'min musulmon yoshlar bunaqa badxulqliklardan, sharmsizliklardan, noto'g'ri holatlardan uzoqda bo'lishlari kerak, Allohdan qo'rqishlari kerak. Mana bunda bir baloga giriftor bo'lib qolmaslik uchun taqvoda bardavom bo'lishlari kerak.